Xavfsiz hayot uchun oyligi doirasida Samarqand viloyati hududida yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida muntazam ravishda reyd tadbirlari olib borilmoqda. Avtopatrul ijodkorlari hamrohligida o'tkazilgan tadbir Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab olib borildi. Universitet xiyoboni bo'ylab harakatlanib kelgan Cobalt rusumli transport vositasi haydovchisi avtomashinani haydovchilik guvohnomasiz boshqarib yurganligi aniqlanib, boshqaruv davomida haydovchidan yonida ID karta yoki fuqarolik pasporti bor yo'qligi so'ralganda, hech qanday hujjatlar yo'qligi aniqlandi. Transport vositasi maxsus evakuator yordamida jarima maydonchasiga olib borildi. Tungi reyd davomida Samarqand shahar Orzu Mahmudova ko'chasida ushbu transport vositasini to'xtatib tekshirilganda haydovchining haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, ushbu transport vositasini vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib borib qo'yiladi. Hurmatli haydovchi, sizda haydovchilik guvohnomangiz bo'lmagan taqdirda ham ID karta yoki fuqarolik pasporti bo'lishi shart. Yoningizda yo'q. ID karta ham, biometrik pasport ham yo'q. Labor usumli transport vositasi to'xtatilib, haydovchidan me'yoriy hujjatlar so'ralganda, haydovchi hujjatlarni taqdim eta olmadi. Haydovchiga nisbatan qoidabuzarlik yuzasidan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Orzu Mahmudova ko'chasida xizmat olib borayotgan vaqtimda labor usumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda haydovchi hech qanday tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarib kelganligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash jarima maydonchasiga olib borib qo'yiladi. Harakatlanib kelgan Spark rusumli transport vositasi Jezel va Hushtak yordamida to'xtatilib, avtomashina ko'zdan kechirilganda, uning old oynalari maxsus moslama orqali tekshirilganda, haydovchi transport vositasining old oynalarini me'yordan ortiq darajada qoraytirib harakatlanib yurganligi aniqlandi. Ushbu transport vositasi Samarqand shahar Universitet xiyobonida harakatlanib kelayotgan vaqt to'xtatib tekshirgan vaqtimizda transport vositasining old yon oynalarini tusini qora plyonka o'rnatib olgan va uni maxsus apparat orqali tekshirgan vaqtimizda me'yordan yuqoriligi aniqlanib, transport vositasini haydovchisiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga yuboriladi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, inspektorning qonuniy talabiga bo'ysunmagan ikkala transport vositasi haydovchisi o'z manziliga yetmasdan qonuniy tartibda to'xtatilib, sodir etilgan qoidabuzarlik yuzasidan ikkala haydovchiga nisbatan chora ko'rildi. Transport vositalari esa vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga yuborildi. Samarqand shahar Talabalar xiyobon ko'chasida butun davlat transport vositasi Jezel va Hushtak orqali to'xtatgan vaqtimizda to'xtamasdan harakat davom ettirdi. Ushlash choralari ko'rilib, shu transport vositasi ushlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga saqlash olib qo'yildi. Bir necha bor to'xtash ishorasini berganligimda haydovchi ishoramga, qonuniy talabimga bo'ysunmasdan transport vositasini keskin harakatini davom ettira boshladi. Transport vositasi to'xtatilib, unga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yiladi. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, hamma hujjatlarni qonuniy tartib va me'yorlarga asosan to'g'rilab yurgan va qoidalarni buzmagan ma'qul. Bu o'zingiz uchun foydalidir. Yo'llarda qoidabuzarliklar soni kamaymas ekan, reyd tadbirlari davom etaveradi.